Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. O'zbekiston telekanalida Agroinnovatsiya talk show'si. Bugungi dasturimiz bevosita ma'lum ma'noda paxtachiligimizda olib borilgan ilmiy, amaliy tajribalarni, olimlarning xulosalarini, ularning yil davomida qilgan qaysidir ma'nodagi mashaqqatli mehnatini tahlilini qilamiz. Ya'ni yetishtiriladigan sara urug'ni yoki fan tilida aytadigan bo'lsak, eng yaxshi navlarni yaratish bilan bog'liq, yetishtirish bilan, ko'paytirish bilan va hokazo masalalarda olimlarimizni mehnatini paxtachilik kengashi a'zolari ishtirokida, fermerlarimiz, klasterlarimiz ishtirokida dala maydonlarida, tajriba maydonlarida ko'rikdan o'tdi, xulosaga kelindi va ma'lum to'xtamga kelinib, bugun aytish mumkin bo'lgan, muhokama qilish mumkin bo'lgan darajaga yetib keldik. Ana shu ma'noda studiyamizga bugun olimlarimizni to'pladik. Aynan paxtachilik kengashini vakillari bor, ishtirokchilari bor, olimlarimiz bor. Darvoqa bizni dasturimizga hozirgina Shuhrat aka Otajonov yetib keldilar. Shuhrat aka keling. Domlani joyiga kelasiz marhamat. Biz sizni kutib turgan edik. Dasturimiz jonli olib borilyapti. Shuning uchun Shuhrat aka, bizni gapimizni eshitdingiz, maqsadimizni bildingiz. Marhamat qilib boshlab berasiz o'zingiz. Qani bizni olimlarimiz nimalarga erishdi, nima qildi degan masalalarga. Lekin undan oldin xabaringiz bor. Kechagina prezidentimiz umuman bizni qishloq xo'jaligimizda suv bilan bog'liq, suvdan foydalanish bilan bog'liq masalalarni mutaxassislarni oldiga, sohani olimlarini oldiga, ishlab chiqaruvchilarini oldiga bandma-band, yilma-yil mavsumiy qilib belgilab berildi. Qaysi oydan qaysi oygacha, misol uchun yirik kanallarimizni betonlashtirish, xo'p, suvni tejovchi texnologiyalarni qo'llash kabi masalalar mamlakatimizni qishloq xo'jaligidagi bundan shukungacha ham bundan keyin ham eng dolzarb masala bo'lib qoladigan suv bilan bog'liq masala. Hattoki bizni keladigan qishloq xo'jalik yilimizda suvni tejash bilan bog'liq juda katta fikrlar, juda katta masalalar o'tirgan olimlarimizni oldida ham bizni dasturimizni ayni lahzalarda ko'rib turgan mutaxassislarimiz, fermerlarimiz bir so'z bilan aytganda yer bilan tillashayotgan, ziroatchilik bilan umrini kechirayotgan yurtdoshlarimizni qiziqtiradigan va albatta buni samarasini o'sha jarayonda ham ko'rishimiz mumkin bo'lgan masala. Mana masalan bitta misol aytaman. Sirdaryo viloyatidan o'tadigan yirik kanallar bor. Bu yerda o'tirgan olimlarimiz bilishadi. Mana shu kanalni aksariyat qismi beton qilinmagan. Misol uchun. Shu ma'noda bizni bo'ladigan ishlarda ana shunday yirik kanallarni, yirik kanallarni betonlashtirish masalasi ayni oydan to martgacha, mart oyigacha uni bevosita betonlashtirish necha kilometrgacha bo'lish kerak. Masalan, 1500 kilometr, 2500 kilometr va hokazo yil sayin oshib borishi bu bizni suvni tejashimiz bilan bog'liq masala. Misol uchun Sirdaryoni bir usta, yirik, yoshi ulug' bir dehqon aytgan ediki, agar biz o'sha Boyovut tumanidan oqib o'tadigan kanalni betonlashtiradigan bo'lsak, buni atrofida yashayotgan ham aholini, ham yerni sho'rlanishini, tomorqalarni unumdorligini oshirishimiz va saqlab qolishimiz mumkin degan gapni aytgan edi bir uchrashganimizda. Bu juda ham to'g'ri fikr. Mana bugun biz mana shunday masalalarni davlat siyosati darajasida yechishga va bu masalani tezroq olimlarimiz ishtirokida hal qilishga
harakat qilyapmiz. Shuhrat aka, mana shu suv bilan bog'liq masalada ikki og'iz fikrlaringizni aytsangiz dastlab. Marhamat. To'g'ri aytdingiz, prezidentimiz suv resurslariga munosabatni tubdan o'zgartirish bo'yicha ko'rsatmalar berdilar. Shundan kelib chiqib, biz paxtachilik kengashi ham kelgusida men qishloq xo'jalik yuritishda, men paxtachilikda paxtachilikni mavjud suv resurslariga moslashtirish bo'yicha, ya'ni mavjud suv resurslaridan kelib chiqib, bu qishloq xo'jalik yuritish amaliyotini maqbullashtirish ustida ishlayapti. Ya'ni bu bunda ham ilmiy yondashuvlar kerak. To'g'ri aytdingiz, boyagi ariq zovurlar yoki beton qoplamalardan tashqari o'sha hozirgi kunda hududlarga suv resurslarini yetkazib berishda ham muammolar saqlanib qolgan. Isrofgarchilik ko'p. Suvni isrofgarchiligi bor. Shuni ilmiy asosda o'rganib, eng maqbul tarzda suv resurslarini joyiga yetkazib berish birinchi masala bo'lsa, undan keyin tashqari tomchilatib sug'arish. Tomchilar sug'arishni ham nafaqat o'sha texnik vositalarini joylashtirib o'rnatish emas, buni o'sha suvda to'liq eriydigan mineral o'g'itlar bilan ta'minlash, uni har birta o'simlikni yoki g'o'zani oladigan bo'lsak, uni navini agrotexnik talablaridan kelib chiqqan holda sug'orish amaliyoti yo'lga qo'yish bo'yicha biz hozir ilmiy asoslangan tavsiyalarni ishlab chiqib, o'sha qishloq xo'jaligi amaliyotiga fermer klasslarga yetkazib berish ustida ishlanyapti. Endi bundan oldin qisqa aytib o'tadigan bo'lsam, paxtachilik kengashini bevosita faoliyati bilan bo'yicha bugun yig'ilib o'tiribmiz. O'tgan 2 yillik mavsum davomida nima ishlar qilindi, sarhisobi, nimalarga erishildi deb qarashimiz kerak. Demak, 1 yilda biz yoz oylarida boshlagandi. Bunda asosan paxtachilikdagi mavjud muammolar, kamchiliklar yoki eng yaxshi yutuqlarni bevosita joyga chiqqan holda o'sha bizning kengash a'zolari o'sha prezident komanda sifatida mustaqil ekspert sifatida mustaqil yondashuvlar bilan o'rgandi, ya'ni ochiqchasiga ochiq muammolar nimadan iborat qarashlar bilan qildi. Bunda ikkinchi bitta xususiyati, biz paxta to'qimachilik klasslar va fermerlar o'rtasidagi munosabatni o'sha ilmiy yondashuv asosida maqbullashtirishga ham erisha oldik qisman, qaysir ma'noda, ya'ni agar ilmiy yondashuv bo'lsa, paxtachilikda ham manfaat borligi, daromad olish mumkinligi va tannarxni pasaytirgan holda o'sha oddiy dehqonni qozoni yaxshiroq qaynash mumkinligi bo'yicha biz oddiy aniq misollar bilan kirib bordik va ammo bevosita ularga ko'makchi dastyor sifatida biz olimlarimiz kirib bordi va 1 yilda aniqlangan kamchilik va muammolarni kelgusi yilda to'g'rilash, tuzash bo'yicha biz strategik yo'nalishlar ishlab chiqdik. Bu o'sha kuzgi shudgorlashdan tortib, kuzgi shudgorlashda mineral o'g'itni qo'llash, organa mineral o'g'itni qo'llashdan tortib, uni me'yorlari, tuproqda NPK nisbatini qo'llash, undan keyin o'sha urug' materialini tayyorlash, dorilash, saqlash, transportirovkasi va biz o'sha chigitni avvallar qilinmagan o'sha molekulyar genetik tahlillar amaliyotigacha olib kirdik. Ya'ni chigitni urug'ni navdorligini aniqlab, keyin o'sha hududga mos tarzda ekish, bunda yangi usullar ham qo'llandi, ya'ni bu urug'ni almashtirish, hududini almashtirish yoki urug'ni tindirib ekish hisobiga ham kamida 10-15% qo'shimcha hosildorlikka erishildi va buni biz mana shu fermer klasslarimizga ilmiy innovatsion yondashuvni mohiyati, mazmunini chuqurroq yetib borish uchun biz alohida hududlarda, o'sha 13 ta hududda eng yomon tuproq sharoiti, suv resursi yetmaydigan eng yomon hududlar tanlab oldik va eng yaxshi tuproq sharoitiga ega unumdor yerlarda tajriba sinov ishlarini ham amalga oshirdik. Bu 13 ta tumanni o'zida ham unumdor yer, ham unumdor bo'lmagan joyni qiyosiy o'rganildi demak. Ya'ni fermerni klassini o'ziga biz o'sha bahorda borib ko'rdik, tashlab yuboradigan, buzib tashlaydigan holda yerdi. Biz olimlarimiz bilan birga uni hosildor, unumdor yerga aylantirish. Yerga aylantirib, mana bu yil paxta hosillarini ham o'zlari ko'rdi. O'sha buzib tashlash holati bo'lgan yerdan biz yuqori hosil olishga erishildi. Ana shu joyni nomini ayta olamizmi hozir? Bu Quyushirchiq tumanidagi hududni nomi kim borgan, qaysi olimimiz qatnashgan? Mikrofon bering. Mikrofon bering. Mikrofon bor yerda. Biz mana ingilizlarimiz ham olimlar. Marhamat. Quyushirchiq. O'zingizni tanishtirib keting. Abdualiyev Shuhrat, paxta seleksiyasi urug'chiligi ilmiy tadqiqot institutida laboratoriya mudiri bo'lib ishlayman. Haqiqatdan Shuhrat aka aytganlaridek, Quyichirchiq tumanidagi eng tashlandiq, qarovsiz holda qolgan, begona o't bosib ketgan, agrotexnik tadbirlar o'tkazilmagan,
O'sha yerda klaster 24 gektar dalaydi. Buzib tashlaymiz, 10 sentdan ham hosil olib bo'lmaydi degan dalaydi. O'sha dalani olib. Bu bahordagi gapmi yoki bu bahorning o'rtasidami? Iyul oyini boshidagi. Iyul oyini boshida. Iyul oyida holat ekilgan paxtani buzmoqchi bo'ling. Ha, paxtani buzmoqchi bo'lyapti. O'sgan holat bir 10 santimetr, begonot bosib ketgan, ammo qaroz holda bo'lgan holatda tashlandi-da. Keyin o'sha kengash a'zolari borib shuni yunuslarga ilmga beraylik, qani qanaqa o'zgarish bo'ladi deb berib bizga biriktirib berildi. Tajriba qilib. Tajriba qilib. O'sha tajriba asosida biz olimlar, mutaxassislar dalaga chiqdik. Tezda monitoring qilindi, kamchiliklar aniqlandi. Uni bartaraf etish bo'yicha choralar dastur ishlab chiqildi. Har 15-20 kunda biz monitoring olib bordik va berilgan topshiriqlarni ijrosini va uni bajarishini. Bu yerda biz asosiy e'tiborda institutimizda yaratilgan yangi innovatsion texnologiyalar, ya'ni o'z rivojlanishini jadallashtirish, tuproqqa ishlov berishda kam resurs tejovchi ishlarni va samarali o'g'itlarni qo'llash texnologiyalarini, biostimulyatorlardan foydalanish, qisqasi shu tartib tizim bo'yicha ishlanganda mana hozir shu oktyabr oyini boshida o'sha daladan bir terimda 45 sentr paxta yig'ib terib oldi. Komissiya a'zolari bordi, ko'rdi. Bu Toshkent viloyati Nurafshon televideniyasidan ham chiqishlar qilindi. Shunday holatga kelindiki, demak, bizning respublikamizning istalgan dalasidan eng qaloq bo'ladimi, tuproq iqlim sharoiti qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar ilmiy yondashgan holatda to'g'ri chora-tadbirlar va ishlab chiqilgan innovatsion texnologiyalar joriy etsak, nafaqat 45, 50, 60 sentr hosil yetishtirish imkoniyati borligi isbotlandi. Ha, tushunarli. Demak, o'shana iyun oyida ekilgan turgan holati 10 santimetrlik g'o'zani kuzda pishib yetilgandan keyin hosilni olish jarayoni 45 sentimetrgacha chiqdi dedingiz. To'liq 45 sentimetr. Agar xuddi shu tashlandiq holatga kelib qolgan maydondi. Deylik, mart oyida berdi deylik, tajriba sifatida misol uchun. O joydan qancha hosil olish mumkin edi qo'shimcha yoki imkoni bormi yo'qmi? Endi agar biz o'rganib ko'rgansiz keyin herhalde. Ha, bizi bugungi kundagi ilmiy ishlarimiz institutimizda asosiy, demak, yuqori darajada hosil yetirish texnologiyalarini ishlash, ya'ni respublika bo'yicha o'rtacha paxta hosildorligini 60-70 sentnerga yetkazish texnologiyalari bo'yicha ishlarni boshlab yuborganmiz. Xabaringiz bor, prezidentimiz bir aynan shu qishloq xo'jalik mavzusida gapirganlarda aytdilarki, kerak bo'lsa sara urug'ni, yaxshi urug'ni xorijdan bo'lsa ham olib kelamiz paxtani. Ser hosil navlari bo'ladigan bo'lsa degan gap bo'lgan, to'g'rimi? Mana shu gapni eshitgandan keyin men gapni to'g'risi kengash faoliyati haqida o'yladim va bizni olimlarimizni paxtachilik, aynan paxtachilik bilan bo'lgan bazasi, tajribasi boringki uni o'sha boyligi navlar bilan bog'liq. Yovvoyisi ham bor, hosildori ham bor, hosil bermaydigan ham hamma nav O'rta Osiyo, nafaqat O'rta Osiyo miqyosida dunyoda adashmasam olimlarimiz bir aytishgandi, yo birinchi o'rinda turadi, yo ikkinchi o'rinda turadi deb bir gap bo'ldi. Navlarning ko'pligidan. Turli yovvoyi navlar ham bor bu institutingizda, to'g'rimi? Ana o'shanaqa navlardan shu ilg'or innovatsion texnologiyani ma dalada qo'llabsiz, urug'larni ham qo'llab olish mumkinmi? Albatta, endi institutimizda yangi agrotexnologiyalar bilan birgalikda ser hosil, har xil iqlim sharoitlarga mos, stress holatlarida yuqori hosil beradigan seleksiya ishlari jadal olib borilyapti. Juda ham ko'p navlarimiz yaratilgan. Endi albatta rivojlangan davlatlarda, masalan, Xitoyda oladigan bo'lsak, ular hosillarni 70-80 sentnerga boradi. Endi ular texnologiyasini, navlarini albatta sinovlardan o'tkazish kerak, lekin bizning tuproq iqlim sharoitimiz O'zbekistonning o'ziga xosligini ham inobatga olish kerak. Bunday tajribalarni biz 90-yil oxirlarida ham o'tkazganmiz. Masalan, Izroildan 70-80 sentr beriladigan urug'larni olib kelib ekkanimizda o'sha dalalardan 25-30 sentrdan ortiq hosil olinmagan. Demak, o'rganish kerak. Demak, sabab shundan iboratki, ularning iqlim sharoiti doimo mutadil, issiq va uzun kunli uzoq vaqt pishib yetiladigan kech pishar navlar yuqori hosilli bo'ladi. O'sha sharoitda beradi, bizda bermagan. Demak, bu asosan demak iqlim bilan bog'liq. Iqlim bilan bog'liq. Va albatta yer
su, hava hammasi chambarchas. Inobatga olinish kerak. Inobatga olinadi. Yaxshi, yaxshi fikrlarni aytdingiz, rahmat. Endi Shuhrat aka, mana hali bir tajribalarni o'rganayotganda yilni oxirida bir aniq xulosaga kelamiz degan gap bo'ldi-da dasturimiz davomida, to'g'rimi? Biz Sirdaryoda ham bir ko'rsatuv qilib berdik bu masalada qilinayotgan ishlarni. Endi mana xolis aytingizlar, 13 ta tumanda aylandingiz, ko'rdingiz, tajriba qildingiz, o'zingiz aytgandek unumdor maydonni ham, unumli unumdor bo'lmaganini ham tajribalari o'tib bo'ldi. Xulosa, nima qilsak, demak hozir mana adashgan Shuhrat aka ular ham adashmasam. Shuhrat aka aytgan edik, biz 70 sentnergacha ehtimol undan ko'proq hosil olishimiz mumkin. Darvoqa bir tomoshabinimiz bizga telefon qilib Xorazmdan, agar siz bilan ishtirok etganingizda biz menga sharoit yaratib berishsa dedi. Dala bor yo'g'i dala. Men 70 sentner hosil olaman deb va'da beryapti. Dala bo'lsa bo'ldi dedi. Men yoshim 60 dan oshgan, tajribam katta, bilaman. Dala bo'lsa shu ser hosil Xorazmda Yangi bozor tumanidan bizga shunday murojaat qildi. Nafaqat paxtachilikda, bog'dorchilikda ham, dukkakli ekinlarda ham hammasida yuqori hosil olish mumkin degan gapni aytdi. Mana hozir 24 gektar maydonni misolida tasdiqlanyapti. Demak, unga to'g'ri yondashilsa, ilmiy asosli yondashilsagina ko'zlangan maqsadga yetish mumkin ekan. Keling endi xulosamizga yana qaytamiz. 13 ta tumanda tajribalar bo'lindi, ko'rildi, hammasi ko'zga tashlandi, qog'ozlarga ham tushdi, aniq bo'ldi. Endi nima qilmoqchimiz? Rahmat. Endi qisqa tahlilga to'xtalgan bo'lsak, o'tgan yili biz mana shu 13 ta tumanda 127 ming gektar maydonda paxta ekilgan bo'lsa, o'rtacha hosildorlik 24,5 sentner bo'lgan. O'rtacha. Bu ochiq, shaffof tarzda bizni o'zimizni kuzatuvlar olingan tahlillar asosida da aytgandek, o'tgan yili ham 50-60 sentner olingan maydonlar bor. Bu maydonlar bo'lgan, lekin umuman olinganda 17-18-20 sentnerlar ham bor. Endi o'rtachasi 24,5 bo'lgan. Endi bu yil ana shu maydonlarda ekilgan bu yilgi hosildorlik o'rtachasi 31,5 sentner. Biz 13 yilgisi. Ya'ni o'tgan yilga nisbatan 10 sentner taxminan 30-31% oshdi. 7,5 sentnerga biz hosildorlikka erishdik. O'rtacha gektariga hosildorlik, yuqori hosildorlikka erishildi. Xo'p. Buni ham mana shuni ko'rsatishdi o'zi bu yil o'sha paxtachilikda ilmiy yondashuvlar samarasi va har bir navga xos agrotexnologiyani qo'llashi natijasi deb qarasak bo'ladi. Demak, har bir navga yondashish alohida e'tibor, alohida deylik, munosabat talab qiladi. Chunki bizning navlarning potensial hosildorligi ham unaqa past emas. Potensial hosildorlik o'sha 40-50 sentner tashkil etadigan navlarimiz bor. To'g'ri. Men fikringizga qo'shilaman. Marhamat. Oldin shu mana shu kengash ochilgan vaqtda mana shu yerda shu davra suhbat bo'lgan edi. Shunda gaplashgan edik. O'zbekistonda paxtalar juda ko'p, navlar juda ko'p, hosildorligi yuqori ham bor, lekin sanoat bo'lmas. Yoki urug'lar masalan buzilib ketgan, aralashib ketgan degan muammolar, e'tirozlar bo'lgan edi. Mana shu kengash tashkil bo'lgandan keyin biz yozda endi birinchi boshlagan ishimiz shu ilmni yondashishdan hozir to'g'ri aytib oldim. Ta'sir etuvchi yana omillarni o'rganish maqsadida kengash raisi topshirig'i bilan borib, mana shu o'sha urug'chilikka ekilgan dalalarni ko'rdik borib. Kengash a'zolari hammamiz avtobus bilan birga bordik, dalani ko'rdik. Mana Shodman akani o'zlari ham o'tiribdi. O'zlari ekkan navlar o'zlari anaqa qilmadilar, tonma. Sababi urug'lar aralashib ketgan. Mana bitta urug'chilik xo'jaligiga ekilgan dalada 4-5 ta nav qo'shilib chiqyapti. Aralash. Biz shularda aytdik, davo bergani sug'urdi. Undan tashqari navlar aralashib ketgan. Keyin bundan tashqari masalan har bitta dala gektariga urug'lik paxtaga 75 ming 80 ming ko'chat bo'lishi kerak bo'lsa 120 talab ko'chatlar bor. Oho. Mana shunaqa omillarni hammasini o'rgandik. Keyin masalan mana shu urug'lik chigitni ishlash paytida ham bunaqa o'sha urug' qanday aralashib qoldi. Bunda aralashib qolgan joyi o'sha urug'chilik xo'ja urug'chilik fermerlardan kelgan paxtalarni hammasi chigitlarini urug'lik paxta deb qabul qilinib paxtazotga shuna liniyaga qo'yilib, qoplanib, dorilatib berib yuborilgan. U liniyada oldin ishlagan navlardan asadkalar qo'shilgan, qolgan navlar qo'shilgan. Undan keyin o'sha paxta zavod imini urug'lik uchun tayyorlanmagan. Urug'lik uchun o'sha paxta zavodlarda urug'lik paxtani ishlashdan oldin zavod poli to'xtatiladi. 1-2 kun tozalanadi, dorilanadi, keyin o'sha chigitga shikast yetmasligi uchun ular
mekanizmlar sozlanadi. Oraliq masofalar qo'yiladi. Me'yorlarga qo'yiladi. Me'yori qo'yiladi. Mana shu hamma detaligacha e'tibor berilgandan keyin mana biz kelgusi mana natija berdiki, o'sha bizda O'zbekistonda urug'lar buzilib ketmagan ekan. Ajratib olinsa tozasi bor. Ajratib olib ektik. O'sha eng yaxshi seleksiya bizda urug'lar borligini biz shu kengash isbotlab berdi. Har birta narsaga e'tibor bilan o'rganib qilinsa o'sha bilan mana hozir o'sha 14 sentner olgan joylarimizda 40 sentnerga chiqdi. Mana chet eldan urug' olib kelish boshlangan edi o'sha davrda. Bu kengash paytida Qashqadaryodan mana endi chet el kompaniyalari olib keldi, Turkiyadan olib kelishdi, Xitoydan olib keldi, Hindistondan urug' olib kelganlar bor bizda olib keldi. Lekin o'sha urug'dan bizni urug' yuqori ekanligini ko'rsatib bera oldik. Mana shu kengash shu ishni qildi. Rahmat, rahmat. Qildik shu ishni. Bu ishni qilinishi, bu tajribani o'tkazilishi albatta katta ish. Endi buni bu tizimni toza, pokiza yo'lga qo'yish kerak, ya'ni urug' nuqtai nazaridan olinadigan chigit nuqtai nazaridan. Endi sanoat bobligi sifatida. Sanoat bobini ham aytingman. Sanoat bobligi jihatida ham biz o'shanda biz navni aytib tanqid qildik. Mana shu navni maqtashyapti, hosildorligi zo'r berar ekan, mana yaxshi paxta ekan dedim. Men aytdim, o'shanda ham qarshiga. Bu sen hosildor bo'lganmi, zo'r paxta bo'lganmi, bu sanoat bob emas. Bu kalta tola bo'lyapti bu. Degan tanovlar bo'ldi. Biz uni ham oxiriga yetdik. Uni o'lchadik. Masalan, mana shu sultonnavni, masalan, bu porloq 1, porloq 4 navlarini, 62, 80 navlarini hammasini tajriba tariqasida o'rganib, o'sha qayta ishlashini nazorat qildik biz. Mikroinjera qancha edi shularni? Endi mikro hozir aytaman-da, masalan, mana shuni tekshirayotgan vaqtimizda biz qo'lda chigitladik shu navlarni. Xo'p. Qo'lda chigitlayapmiz. 30-31 uzunlik beryapti. Zavoddan chiqqandan keyin 27 bo'lib qolyapti. Sabab nima shu? Sabab endi texnologiya amal qilinmagan. Mana shu hali o'sha mana tolani sifatli chiqishi ham texnologiyaga ham bog'liq. O'sha nav birinchi o'rinda turadigan bo'lsa, ikkinchi uni qayta ishlash davrida o'sha tolani sifatini buzadi. Agar noto'g'ri texnologiya tanlangan bo'lsa. Endi bitta shu o'rinda savol. Siz endi sohani mutaxassisiz, bilasiz, shuning uchun so'ragim kelyapti. Umuman bizni jurnalistlarda ham ko'p uchraydi bu gap. Sanoatbop paxta yetishtirish degan tushuncha bor-da, tola yetishtirish degan tushuncha bor. Ana mikronerni so'radingiz-ku. Ha. Endi paxtani sanoatbopligi birinchi o'rinda turgan mikroner. Salomat bo'ling. Uzunligi. Shuning uchun men sizni maqsadga qaytargan edim. Hammasi ta'sir qiladi, lekin biz mana shu narsalarda ham mana hozir men aytgan boyagi navlarni tekshirib ko'rdik. Hozir mana Qashqadaryoda Jizzaxda masalan paxta u dunyo bozoridagi mana men degan paxtalardan qolishmaydi sifat. To'g'ri, to'g'ri. Faqat uni shu texnologiyasi buzmasin. Bizning texnologiyamiz o'zimizda mahalliy texnologiyami yoki ma'lum bir davlatni texnologiyasi asosida yaratganmizmi? Yo'q, mana shuni ham aytib o'tishim kerak. Qayta ishlash texnologiyasi aytib o'tishim kerak. Masalan, olib kelishdi odamlar Xitoydan olib kelgan, Amerikadan, Hindistondan olib kelingan texnologiya O'zbekistonda bor hozir. Xo'p. Bu bor yo'q 10% tashkil qiladi. 10% tashkil qiladi. Lekin 70, 80, 90% o'sha o'zimizning ichki texnologiyalar ishlanyapti. Mana shu o'sha o'zimizda ishlanadigan texnologiyalarning hammasi o'zimizda ishlab chiqarilgan, o'zimizda yaratilgan, mana shu markazda yaratilgan. Buni biz har qanday sharoitda moslashtirib, regulirovka qilib, to'g'rilab sifatli tola olish imkoniyati bor. Mana sizlar mana 27 berib turgan uzunligida biz hozir 30 ga chiqardik. Chiqdi demak. Chiqdi. Yaxshi. Ana shuni so'ramoqchi bo'lib turdim. O'zimizda shu eski texnologiyada chiqardik shuni. Xo'p, endi bu shunchaki bir savol deb qabul qilasizlar hammalaringiz. Madomiki biz yetishtirayotgan paxta tolasini, hosilini tolaga aylantirilganda, masalan, mikroinjera qancha bo'lish kerak? Dunyo standartida masalan eng xaridorgir tolalar qanaqa bo'lish kerak degan tiplari bilan aytiladi kodatda, to'g'rimi? Bor shular. Mana shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, mana biz hozir Xitoyni yoki bo'lmasa Hindistonni yoki Amerikani yoki Latin Amerikasi mamlakatlarini tolalarini yoki paxta navlarini qiyoslab ular bunchadan hosil olyapti degan gaplarni mana olimlarimizdan yoki boshqalardan eshityapmiz, tajriba qilyapmiz, bo'lyapti. Lekin asosiy masala mana shu hodaga aytganidek bizni iqlim sharoitimizdan kelib chiqib yaratilgan navlargina zo'r paxtalar. Shuni yaxshi ko'zlangan maqsadga yetish mumkin degan masala qo'yilyapti. Endi faqat uni hosildorligini ko'tarishimiz kerak xolos. Xulosa shundaki, texnologiyani ham o'zimizning urug'lik navlarimizni ham
chetga oshqish shart emas deb o'ylayman. O'zimizdagi texnologiyamizni ham qilsa bo'ladi, urug'ni ham o'zimizdakilarga qilsak bo'ladi. Yaxshi. Mana bitta misol tariqa aytsam bo'ladi. Mana kengashimiz rais topshiriqlari bilan biz Sirdaryoda Xitoy kompaniyasi paxtasini hozir hamma bilib ko'rib keldi. 40 sentner, 50 sentner ekan deb borib o'rganib keldik. O'shalar ham Xitoy ham o'zi urug'ni olib kelib oldingi yil ekib ko'rgan. Lekin hozir o'sha 60 sentner olgan paxtasi o'zimizda nav. 62 80 navi Sultan navi. Ikkita o'zimizning navi. Sultan navi yozay adashmasam. Mana shu navdan nomla. Kelingda. Mana shu navdan domla mana shuncha hosil olib turibdi-ku bizning navimiz. Biz yonimizga keling domla, keling. Keling. Mana kameraga qalib yoramiz. Domla mana hozir qiziq gap bo'ldi. Mana xitoylik dehqonlar yoki deylik paxta bilan shug'ullanayotgan mehmonlarimiz deylik, ular 60 sentner hosil oldi dedingiz. Bizning nav O'zbekistonda yetishtirilgan nav va Sirdaryo dalasida. Sirdaryo dalasi endi juda unumdor deb yuqori baholar olmagan hech qachon. Doimo sho'rlanishi yuqori, erozaga uchraydi va hokazo qiyinchiliklari bor. Mana shunday sharoitda olingan hosilni yoki tajribani siz borib ko'rgansiz. Ana shular haqida gapiring marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum. Avvalambor mana hamkasblarimiz ta'kidlashganidek, o'sha kengashimiz raisining topshiriqlari bilan bizlar o'sha Sirdaryo tumanidagi Penshin iqtisodiy zonasida ekilgan navlarni ko'rib, ularni tajribasini o'rganishga bordik. Bir emas, bir necha marta bordik, viloyatlardan ham kelishdi. Ularda ekilgan navlar haqiqatdan o'sha qaysi navlar ekan o'zi? S8290 va Sultan navlari ekan. Ular mutaxassislarni aytishlari bo'yicha. Faqat ularda o'sha agrotexnologiya hisobiga yetishtirish agrotexnologiya hisobiga, ekish sxemasi hisobiga, ko'chat qalinligi hisobiga, o'sha stimulyatorlardan mana yuqorida hamkasbimiz ta'kidladilar, foydalanish hisobiga hamda suvda eruvchan o'g'itlar, mikro makro o'g'itlardan foydalanish hisobiga, demak, o'sha bizni o'sha Sirdaryoni sho'rlangan to'proq hududi, sho'rizak hududi dedi, joylashganda o'sha joy. Sho'rizak hududi bor o'zi. Sho'rizak. O'sha yerdagi joyda, demak, bashorat qilindi, prognoz deyiladi. Yakka qator ekilganda, demak, 60-65 sentner va qo'sh qatorda 72 sentner. Demak, bashorat qilindi o'sha prognoz. Aha, natijalarini ham ko'rgandirsiz. Natijalarini hamkasblarimiz borib, nima qilib kelishdi? Yana biz mutaxassislarimizni yubordik, o'rganib kelish. Faqat o'sha aytilgan agrotexnik tadbirlar ilmiy asoslangan, mana Shohrat Hamidullayevich aytganlaridek, buzib tashlanadigan darajaga yetgan dalani biz o'sha agrotexnologiyani qo'llash hisobiga 45 sentner hosilga yetkazdik. Juda ham yaxshi. Bu xuddi shunday tajriba o'zimizni universitetga ham ketyapti. Mana shu o'zimizni navlardan mana 55 58 sentnergacha masalan hosil olyapmiz bu yilgi sharoitda. Rahmat. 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 Joyingizda o'tirishingiz mumkin. Muhtaram do'stlar, siz O'zbekiston telekanalida Agro innovatsiya tok shousini ko'ryapsiz. Ayni lahzalarda kanalimizda reklamalar vaqti. Bizdan uzoqlashmang. Paxtachilik bilan bog'liq nihoyatda qiziq fikrlarimiz, mulohazalarimiz hali oldinda. Marhamat, navbat reklamaga. Muhtaram do'stlar, siz O'zbekiston telekanalida Agro innovatsiya tok shousini tomosha qilyapsiz. Endi yana olimlarimizga yuzlanamiz. Mana agar hisoblab ko'radigan bo'lsak, o'tgan mana shu qishloq xo'jalik yilida to'liq olimlarimizning nazoratida o'sha 13 ta tumanda g'o'zalar ekildi, e'tibor berildi, qaraldi, nima ekil lozim bo'lsa, g'o'zaga ishlov berish kerak bo'lsa, hammasini qilib ko'rildi, to'g'rimi? Endi olima sifatida siz shu qilingan ishlardan o'zi buyulgisidan ko'nglingiz to'ldimi yoki bo'lmasa qaysidir bug'unlarda biz xatolarga yoki kamchiliklarga yo'l qo'ydikmi? Ya'ni olimlarimiz yoki dehqonlar bilan birgalikda. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum. Umuman olganda bizani kengashimiz a'zolari iloji boricha harakat qilindi. Mana shu yutuqlarga erishishga. Bitta narsasi yana nima qilmoqchiman? Bizada klasterlarda nimalar ta'minot san nimaroqdi fermerlarga o'z vaqtida o'g'it berilmaydi. Mana navni gapiryapmiz, men agrotexnik etmoqchiman. Har doim aytaman, har bir navni
yaxshi bular yaratishadi, lekin agrotexnika bilan uni yomon qilish mumkin de. O'sha bilan nimadan chiqib ketadi sahnada. Lekin agar haqiqiy agrotexnikani, ilmiy asoslangan agrotexnikani qiladigan bo'lsak, mana ko'rib turibsiz 50-60 sentner hosil olish mumkin. Hozir siz aytayotgan agrotexnikani qo'llash bu qishloq xo'jaligida yoki paxtachilikda misol uchun paxta haqida gapiryapmiz. Eng asosiy vazifa sanaladi menimcha. Eng asosiy vazifa. O'shaning uchun men aytaman, mana nav qiladigan ham agrotexnika, uni yo'q qiladigan ham agrotexnika. Agrotexnikamiz nimaga pasayib ketdi? Nimaga hosildorlik pasayib ketdi? Aslida men aytmoqchimanki, aslida oxirgi yillarda bizada o'g'it berilmay qo'ydi. Shudgori teviga ilmiy asoslangan o'g'itlash qilinmadi. Mana bizani kengash a'zolarini yurib shu hozirgacha mana seminarlar o'tkazib, haligi nima qilib, ey o'g'itingni tayinladingmi? Fosfor kaliyni tayinlading, buni hozir solsang bahorgacha u narsa shudgorda yetilib boradi, o'simlik o'sib chiqqan paytida haligi oziqlanib tezroq o'sadi, hosildorlik oshadi. O'simlik zarar kunanda boshqa kasalliklarga chidamli bo'ladi deb gapirib, mana hozirgi kunda ancha fermerlar tushunadigan bo'ldi. Bitta narsani yana aytmoqchimanki, o'sha fermerlarda shunaqa nima bo'lganki, sho'r yuviladigan joyda fosforlar kaliy sob bo'lmaydi, yuvilib ketadi. Yo'q, ilmiy asoslangan bu ish qilinglar, o'rtoqlar degandan keyin mana hozirgi kunda hammasi tushunyapti. Shu kunlarda mana biz 2024-yil hosili uchun hozir zamin yaratyapmiz. Shudagor bo'lib bo'ldimi? Hozir mana ko'p joylarda fosfor kaliyni o'zimiz talab qilib, o'sha joylarni ta'minotini yetkazib, nima klasterlar nima qildik? Ko'p joylarda hali ham yetgani yo'q, sizga aytib qo'y, ochig'ini aytdik. A, ochig'ini aytmasangiz bo'lmaydi. O'sha yerda ochig'ini prezidentimiz hamma joyda ham hali fosfor bilan kaliy bilan ta'minot yaxshi emas. Prezidentimiz bu kengashni bekorga tashkil etgani yo'q va xulosalarni ochiq, shaffof aniq xulosalarni sizlar berasizlar. O'sha uchun men aytmoqchimanki, ikkinchisi, kechirasiz gapni. Marhamat, marhamat. Ikkinchisi, mana yana bitta narsa, bizga shudgori bizani ilmiy asoslab berilganda, qatdan qancha chuqurlikda, qaysi nimada vaqtda, muddatda chuqurligi usuli uchta narsa ishlab chiqilgan. Lekin buni oxirgi payt hamma kim qarasa, qatandir Ali Arion klass boshqa traktorlar olib kelib haydayapti, lekin o'sha chuqurligiga ahamiyat bermayapti. Men bitta narsa aytaman. Masalan, Toshkent viloyatida 30 sm haydasak, yaxshi hosil olamiz. Lekin 40 sm hosil oshadi, lekin u kechki paxta bo'ladi. Kechki paxtani u sifati pasayadi. Umuman olim sifatida aytib keting. Yerda qanchalik chuqur haydasa hosil ko'payadi degan bir tushuncha bor edi-da ilgari. Hali yer haydasang kuz hayda, kuz haydamasang yuz hayda degan gaplar ham bor dehqonlarda. Lekin olimlarimiz mana shu dasturlarimizni birida aytgan ediki, yerda o'ta chuqur haydash shart emas. Paxtani hosil ser hosil bo'ladigan darajada, kerakli oziqani oladigan darajada haydab tayyorlasak bo'ldi yerda degan gap aytgan. Mana men o'shancha aytaman, Toshkent viloyati uchun 30 sm. Toshkent viloyati uchun 30. Mana qayerlarda uchun 32-35. Andijon uchun. Mana masala u qanddan kelib chiqqan. Turpoqni unumdor qatlami qancha chuqurroq bo'lsa, u masala vodiyda yaxshi bizada. Bu yoqqa ketgan sari unumdorlik past. Vohaga qarab yursak. Biz nima qilamiz? Mashina har bir viloyat uchun, har bir turpoq uchun bizada tavsiyalar bor. O'shanga asoslab qilish kerak. Sizni yana bir xulosangizni bilmoqchiman. Mana tajribalarni ko'rib kelyapsiz. Hozir dasturimizda avvalida biz suv bilan bog'liq muammolarimizni ozgina to'xtalib o'tdik-da. Siz gapingizda aytib ketdingizki, sho'r yuvish bilan bog'liq masala dedingiz. Shunda esladim. Umuman, madomiki biz suvni tejashimiz kerak ekan, agar innovatsion texnologiyalarda tajriba qilsak, o'rgansak, ehtimol shu yerni yuvib sho'rini pastga tushirish texnologiyasidan bir voz kechsakmi, ma'lum bir maydonda, misol uchun-da, tajriba sifatida, deylik bir 10 gektar maydonda tajriba qilib, shunga deylik mana olimlarimiz o'tiribdi, yerni o'sha sho'riga qarshi organikmi, kimyoviymi, qanaqadir bir o'g'itlardan foydalanib, suvni kam ishlatib, hosilni oladigan tajribani ham o'rgansak bo'ladimi, yo'qmi, nima deb o'ylaysiz? Bo'ladi, u tajribalar bor. Bormi? Men hozirgi kunda sizga aytmoqchiman, birinchidan bizada
fosfor bilan kaliyni hoz to'xtatib, ikkinchi go'ng solinmay qo'ydi yerga. İlmi asoslangan bu 3 yılda bir marta 30-40 tonna go'ng solish kerak. Go'ng nimaga solinadi? Ana o'sha birinchidan namlikni saqlab turadi yerda. O'sha chuqurlikdagi namlik saqlanib, biz o'sha chigit ekkanda o'sha bor namlikni chiqarib olamiz. Lekin ko'p joyda o'shani qilinmay, hozirgi kunda tuproq unumdorligi gumus deymiz, chirindi hozirgi kunda pasayib ketdi. Pasaygan hisobiga hozir yerlar hammasi qanaqadir nima bo'lib ketdi. Tushundim sizni. Endi men sizga bitta fikr aytay. Ayni kunlarda shu kecha boshlandi xalqaro qishloq xo'jalik ko'rgazmasi o'tyapti. Mana bugun ham o'tdi, ertaga yakunlanadi. Men borib ko'rdimda, bitta misolni aytaman hozir siz go'ng solay deganingizga. Aynan o'sha chiqindilarni, go'nglarni, tovuq, mol va hokazo barcha chiqindilarni qayta Germaniya texnologiyasi asosida ishlab adashmasam 5 gün kerak bo'larmikin yoki 5 hafta kerak bo'ladi. Taxminan shunaqa bir gap aytdi, ana esimda qolmadi. Muhimi ana o'shani ishlov berib solsak, uni tarkibi o'sha shunchaki olib kelib haligi nimani soyanga nisbatan unumdorligi yuqori bo'lishini mutaxassislar o'zini tajribasida ko'rgan ekan, o'shani aytishdi. Men eshitdim. Endi buni albatta tajribada ko'rish kerak. Lekin mana shunday texnologiyalarni aynan paxtachilikka oid yoki g'allachilikka yer bilan bog'liq deylik masalalarni olib kirish, o'rganish samara beradimi, yaxshi samara? Kimda qanaqa fikr bor umuman? Mana men uzoq bormayman, belgali ishchilar o'tiribdilar. Butun shu mikrofon bering. Kompostlar bilan ishlaydilar. Buni olaga o'zimizda ham bor demoqchiman bu tajribalar. Domla o'zini tanishtirib yuboring marhamat. Yazaliyev Begalov, paxta seleksiya urug'chilik yetishtirish agrotexnologiya ilmiy tadqiqot instituti laboratoriya mudiri. Bu yerda haqiqatan ham to'g'ri aytdilar, Firoz opa. Yerlarimizning unumdorligi nima uchun pasayib ketyapti? Chunki masalan insonni organizmi yurak asosiy bo'lsa, tuproqning asosiy organizmi bu unumdorlik hisoblanadi. Unumdorlik esa organik moddaga bog'liq. Organik modda esa solayotgan organik uyg'utimizga bog'liq. Yerlarimizning unumdorligi pasayib ketayotgani asosiy sababi chunki bizda resurs yetishmaydi. Ilm tomonidan har 3 yilda 20-30 tonna go'ng solish navbat-navbat solish etilgan. Ya'ni har bitta klasterda yer navbat-navbat solish navozaborod deymiz. Ana shu narsalar yo'lga qo'yilishi kerak. Domla, bu ilgari bor edi, to'g'rimi? Ha. Bor edi, lekin bugungi innovatsion texnologiyalar bilan qayta ishlov berilganda siz aytayotgan o'sha chiqindilarni dalaga solish, chorvachilikdagi chiqindilarni solish masalasida qayta ishlangandan keyin kerakli unga ma'lum bir qo'shimchalarni bergandan keyin tuproq unumdorligini oshirish bilan birga. Oshirish bilan. Uni deylik, yerni sho'rlanishi bilan bog'liq masalalarda juda katta ijobiy foydasi borligini ko'rsatib tajribalarda ko'rsatib turishdi. Germaniya texnologiyasi ekan, qanday chiqarayotganini, qanday tayyorlayotgan jarayonlarini men videosini ko'rdim u yerda ko'rgazmada. Erta ham davom etadi, bor ko'rish kerak, lekin ming afsuski ko'rgazmada shu sohani bilan qiziqayotgan fermerlarimiz, klasterlarimizni kam ko'rdim joyda. Siz aytayotgan masala bu 40-50 yillik yoki qishloq xo'jaligida o'sha necha deylik yillardan buyon kelayotgan narsa. Men aytmoqchi bo'layotgan gapim, bunga yangi texnologiyani, innovatsion g'oyani olib kirsak, qanaqa natija beradi degan fikrni aytmoqchi edim faqat. Savolni. Bunga yana bitta texnologiya bor. Hozirgi bilayotgan biz asosan hozir nima ko'p? Shaharda ham ko'rsangiz daraxt barg xazonlar ko'p. Ularni ham qo'shdi, hammasini qo'shilgan. Go'ngni qo'shib, go'ngga qo'shib ishlatishimiz kerak. Yashang. Keyin shahar chiqindi qoldiqlari bor. Ularni ham asosan go'ngga har qanaqa nisbatlarda qo'shib ishlansa 3 yilning ichida 4-5 sentner qo'shimcha hosilga erishamiz biz. Mineral uyg'utlarni ham tejaladi. Ularni ko'rsatkichlarini bergan, yerda unumdorligini oshirish, hosildorlikni oshirish ko'rsatkichlari bor ekan, men juda xursand bo'ldim. Fikringizni davom ettiring marhamat. Mana Abdug'ofur aka hozir aytdi, mana o'zimizda urug'lik chigitimiz, tolamiz ham, paxtamiz ham zo'r, texnologiyamiz yaxshi dedi. Shunda savol tug'iladi. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, nima uchun Brandweg kompaniyasi O'zbekistonning paxtasini olmaydi, Amerikanikini oladi, Hindistonnikini yoki aniqi boshqasini oladi? Nega O'zbekiston olmaydi degan? Mana shu joyda yechimini muhtaram prezidentimizga hozir yechib berdilar. Topshiriq berdilarki, o'sha tajribalarni
Urgan. Nima uchun o'shalarni paxtasi qimmat sotiladi-ku, bizniki kam arzon sotiladi. Mana birinchi bitta rostini aytsam, ularni paxtasi, masalan biz hozir mana 31 ga chiqardik-da maqtanyapmiz. Ularniki juda uzunroq, 35, 36, 37 gacha boradi uzunligi. Birinchidan. Ikkinchidan paxtani mana o'zimiz borib ko'zimiz bilan ko'rib kelgan Avstraliyaga, oppa xuddi ipakka o'xshaydi paxtasi. Au keyin shunday bo'lgandan keyin bizning paxtamiz dunyo bozorida eng past bahoda baholanyapti-ku. Shuning uchun muhtaram prezident hozir bizga shunday topshiriq berdilar, mana kengash bilan ham shunday bo'ldiki, o'sha chet eldagi eng yaxshi navda, o'sha yangi texnologiyani olib kelishga yo'llar ochib berildi. İmkaniyatlar ham berdi, boshxonadan ruxsat olib berdi, hammasini berdi. Hammasini berdi. Hech qanaqa muammo yo'q, faqat olimlarimiz ishlash kerak xolos. Buni yana bir ta narsa. Mikrofon keling. Marhamat. Go'zalxon keling. Bizning dasturimizda siz ko'p ishtirok etgansiz, olim sifatida asosan mikrobiologiya institutini olimasiz. Sizni tanishtirish tomoshabinlarimiz yaxshi biladi. Marhamat, Go'zal Qutbiyeva. Ana sizni hozir ishora qildingiz, fikrim bordi. Marhamat, fikringizni davom ettiring. Assalomu alaykum. Qo'shimcha qilib aytmoqchi edim. Organik chiqindilarni qayta ishlash bo'yicha bizning mikrobiologiya institutimizda aynan mikrobiya texnologiyasi asosida turli xil organik chiqindilarni qayta ishlash, ularni zararsizlantirish va xavfsiz va samarali bo'lgan nima deydi, effektivni biokompost tayyorlash biotexnologiyasi tayyorlangan. Buni chet eldan qidirib yurish hojati ham yo'q. Bizda masalan xuddi shu etilgan texnologiya asosida yillar davomida tabiiy ketadigan chirish jarayoni masalan tayyor holati maksimal 2 oyda tayyor biokompost tayyorlash texnologiyasi tayyorlangan. Bunda turli xil mahalliy o'zimizani mikroorganizmlar asosida ana shu jarayonlar ketadi. Bizning tajribamiz ham bor va shu tajribani endi joriy kengroq joriy qilish yo'llarini ko'rsatish uchun maqsadida biz shu borgan masalan viloyatlarda turli seminarlarda qatnashganimizda ham shu tajribamizni demak joriy qilish maqsadida taqdim qilish arafasidamiz va hammani shu mikrob texnologiya, ya'ni biopreparatlar bilan qayta ishlash bilan xavfsizligini ta'minlash borasida va demak birinchidan bu o'sha chiqindi tarkibidagi zararli bo'lgan va xavfli bo'lgan mikroorganizmlarni yo'q qilish borasida, ya'ni xavfsizligini ta'minlaydi va ikkinchi chiritish jarayonida bunda gumin va fulva kislotalarining miqdori ko'payadi va shu bilan birga o'sha chirindini demak samarasini ko'paytirish uchun uni tarkibi boyitiladi. Tuproqqa yerga ta'sir haqida ko'rsiz. Da, o'sha tuproqqa berilganda birinchidan u xavfsiz bo'ladi va uni bir necha bor samarali o'g'it sifatida, organik xavfsiz o'g'it sifatida qo'llash ihtimoli yuqori bo'ladi. Siz bir dasturimizda Sirdaryoda ishtirok etganingizda bir gap aytgan edingizki, ko'rsatuvdan so'ng Qoraqalpoqda ishlayapmiz. Adashmasam 50 qaladanmidi yoki Beruniydanmidi, o'sha atroflarda ishlay. 50 qalada. Ha, 50 qaladami? Olib borilgan tajribalaringizni natijasini biz kuzda aytamiz degandingiz. Aynan siz o'sha joyda olib borgan tajribalaringiz qanaqa natija berdi? Shuni ham aytib keting marhamat. Avvalambor shu chiqirtik aytganlaridek 50 qalada ham ya'ni tuproq unumdorligi past bo'lgan va yaxshi bo'lgan territorial hududlar tanlab olingandi. Biz 50 qalada birinchidan chigitni biologik ishlov berish, ya'ni biopreparatlar bilan qayta ishlab, uni demak ekilgandan keyin 100% chigit unib chiqdi va kontrolga nisbatan kontrol va tajriba sifatida kontrol degan nisbatan nazoratga nisbatan bizani qilgan tajribamiz bir hafta oldin unib chiqishini ta'minlab berdi. 100% unib chiqdi. Bundan tashqari yana keskin havo harorati sovib ketishi natijasida ko'pchilik qayta ekish holatlari yuzaga keldi. Lekin bu biologik ishlov berilgan chigit hammasi demak yaxshi rivojlandi va keyingi vegetatsiya jarayonida biz 2 martalab
demak biologik preparatlar bilan bark orqali ishlov berdik va o'tgan masalan hosil davriga qaraganda bu yil bizda xuddi shu biopreparat bilan ishlov berish natijasida masalan 5 sentnerga ortiq paxtani hosilini ko'tarishga muvaffaq bo'ldik. Jami qancha bo'ldi shunda hosildorlik? Taxminan natijasini bildingizmi? Hozirgi holati bizga hammasini hisob-kitob jarayonlarini qilib dalolatnomalarni tayyorlashyapti va hozirgi paytda masalan 1 gektaridan 35 sentner paxta hosilini olishgandi. 50 qala sharoitida oldi demak. Tushunarli. 50 qala sharoitini borganmiz, ko'rganmiz, bilamiz. Endi siz aytayotgan deylik o'sha o'g'itlarni deylik qo'llasak, dehqoncha qilib aytadigan bo'lsak, ular asosan organik mahsulotlarmi? Ha, bu biologik. Organik. Demak, biz bezarar, yerga faqat foydasi tegadi. Faqatgina foydali bo'lgan, ham tuproq unumdorligini demak, ko'tarib beradigan ham o'simliklarni rivojlanishi, o'sishini ta'minlab berish uchun bezarar bo'lgan, zarur bo'lgan mikroorganizmlar majmuasidan iborat biopreparatlar va bular hammasi mahalliy o'zimizdan mikroorganizmlardan iborat tashkil topgan. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling, o'tiring. Umuman olganda muhtaram mehmonlar, mana hozir olimlarimizni turli ko'rinishdagi turli yo'nalishdagi tajribalarini eshitib ko'rayapmiz. Endi tabiiyki zararkunandalarga qarshi kurashish masalasi qishloq xo'jaligini har qanday ekinida, bog'ida, uzumzorida, hamma joyda uni to'g'ri qo'llasakgina ko'zlangan maqsadga erishamiz. Xususan paxtachilikda ham. To'g'rimi jon aka? Siz masalan bevosita o'sha yo'nalishda ilmiy tadqiqot institutining rahbari sifatida biz dasturimizda ko'p qatnashgansiz. Marhamat qilib ayting, mana shu aynan shu 13 tumanda olib borilgan tajribalarda sizga tegishli bo'lgan qismida, ya'ni zararkunandalarga qarshi kurashish yoki uni oldini olish yoki kelish ehtimolini sezganda qo'llanadigan birinchi tajriba yoki ish nimalardan iborat bo'ladi yoki qanday kechdi, qayerdagi ko'payib ketdi-yu uni oldi qanday olindi kabi savollar paydo bo'ladi o'z-o'zidan. Shularni hammasiga yaxlit qilib bitta javob bering marhamat. Assalomu alaykum. Mana paxtachilik kengashi yo'lga qo'yilgandan beri ayniqsa paxtachilik sohasiga juda ham innovatsion texnologiyalar ko'p kirib keldi. Butun dunyoni tahlil qildik, o'rgandik, qayerda qanaqangi kamchiliklarimiz yo'l qo'yganmiz, nima uchun hosil tushib ketgan va hokazo. Endi o'simliklarni himoya qilish, aynan paxtachilikni himoya qilish bo'yicha ham ancha tizim ishdan chiqqan ekan, sababi fermerlarimiz dala maydonlariga qachonki hasharotlar tushib, yeb bo'lgandan keyin dori sepishni boshlaydi. Gazzaga olib, rivojlanib ketgandan keyin. Hamma joyda bosgandan keyin. Hamma joyda bosgandan keyin. Undan keyin o'sha hosil deyarli 30%, 20% yo'qotilgan bo'ladi. Shuni inobatga olib, biz dastur ishlab chiqdik, ya'ni bu IPM dasturi. G'o'zani yug'inlashgan himoya qilish dasturi. Qisqa flyerlar ham tarqatildi. Yirik 100 varadan oshiq dastur ham ishlab chiqildi. Bu nimadan iborat? G'o'zani urug'ini tanlashdan, uni dorilashdan boshlab etapma-etap qaysi oyda nima qilish kerak, pishkungacha. Misol uchun feromon tutqichi nimaligini siz yaxshi bilasiz. Lekin ayrimiz fermerlarimiz eshitgan, lekin qo'llamaydi. Feromon tutqichlarni qo'yish aynan shu g'o'za tunlamini, ya'ni ko'rsak qurtimini oldindan aniqlash imkoniyatini beradi. Bu hasharotlarimiz yashirin hayot kechiradi, yashirin. Ana endi uni hayotini, yashirin hayotini yuzaga chiqarish uchun biz o'sha aldamchi yemlar yoki feromonlardan foydalanamiz. Bularni qo'yganimizdan keyin yaqqol ko'rinadi, qayerda qancha hasharot bor, nima qilish kerak. Usullarni ham belgilab beradi. Mana shu fermerlarimizni ko'p o'rganish paxtachilik kengashini o'rgangan tahlili, xulosalar ko'p yig'ilamiz, muhokama qilamiz, o'rtaga masalalar tashlaymiz. Fandan ancha uzoqlashgan fermerlarimiz. Mana yaratgan navni, mana bu yil 2 yil, 3 yilda nav ekdi. Texnologiyani yaxshi o'rganib oldi, qachon sug'orish kerak, qachon o'g'itlash kerak, qachon dorilash kerak. Keyingi yil boshqa nav eksa, xuddi shu texnologiyani yana shuni qo'llaydi fermer. Bu juda katta xato. Endi o'rni kelganda hammalaringiz aytib ketingizlar, mutaxassis sifatida olimlar bilan. Masalan, haqiqatan ham to'g'ri aytayapti. Bizda hozir O'zbekistonda adashmasam ancha-buncha navlar bor. Rayonlashtirilgan, to'g'rimi? Ular yetishtirilyapti, hosil beryapti. Lekin hamma navga
bir xil munosabatda yoki bir xil ishlov berib bo'lmasa kerak menimcha. Olimlarimiz yaxshi bilar endi buni albatta. O'zini texnologiyasi bor, to'g'ri. Demak, madomiki o'zini texnologiyasi bo'lar ekan, buning uchun hozir tajriba sifatida qilingan mana shu kengashni 13 tumandagi tajribasidan kelib chiqib xulosa qiladigan bo'lgan taqdirimizda ham, demak, har bitta navga o'sha dehqon yoki fermer yoki klaster ekishdan boshlab qaysi navni ekayapmiz? Misol uchun. Masalan, falon nav bunga qanday ishlov berish kerak? Uni qo'lida yo hujjati yo ma'lumoti bo'lish kerak. Shu nav haqida. Va salomat bo'ling, pasporti bo'ladigan bo'lsa, masalan, Shodmonov domla ekadigan bo'lsa yoki Ahmedov domlani deylik navi bo'ladigan bo'lsa misol uchun shu ma'lumot aniq bo'lish kerak. Unga ishlov berish texnologiyasi, ekishi, hakoza, hakoza hamma jarayon to'liq fermerni qo'lida asidan yasigacha bo'lish kerak degan bir xulosani fermerlarga tushuntirish kerak. Marhamat, marhamat. Mana masalan Buxoro sortlari. Buxoro endi mana bizani O'zbekistonni butun dunyo o'sha Buxoro 6 sortiga qarab nima qildi? Standart bo'lib turibdi dunyoda. Lekin eng yaxshi nav sifatida. Eng yaxshi nav. Buxoro sortini masalan Toshkentga olib kelib yo boshqa joyga olib kelib ekkandan keyin uni sug'arib olishadi. U suv ko'tarmaydi. Birinchi suvlarni tortib sug'arsa, u o'shanda yaxshi hosil beradi. Lekin bor navlar tez pishar navlar bor, ularni vaqtliroq sug'orish kerak. Mana shularga ahamiyat berish kerak. Juda ham yaxshi eslatdingiz. Mana o'tgan dasturlarda ham aytgan edik, shu bizni mintaqamiz nuqtai nazaridan suvsizlikka chidamli navlarni ko'paytirishimiz kerak degan gaplar bo'lganida, eslaringizda bor. Bir marta suv berib ham hosil olish mumkin degan gaplar bo'ldi adashmasam. Mana shu yo'nalishda, demak, mana kechagi suv bilan bog'liq yig'ilishda, selektorda bo'lib o'tgan ko'tarilgan masalalar qanchalik dolzarb ekanligidan kelib chiqib yondashadigan bo'lsak, suvsizlikka chidamli navlarni yaratish bizning mintaqamiz, mamlakatimiz qishloq xo'jaligi uchun nihoyatda oltinga teng ish ekanligini bemalol aytsak bo'ladi, marhamat. Yondashishlar kerak. Mana shu suvga, suv resurslarini qo'llashga munosabat bu ekka tizimni ham o'zgartirishimiz kerak. Ya'ni albatta. Ko'pchilik dehqon fermerlarimiz ayniqsa Xorazm hududlarida shu ko'llatib sug'ormasam bo'lmaydi degan tushunchasi bor. Yana bitta misol, mana oddiy chigish ekishda ham biz fermerni, dehqonni shunga munosabatini ham o'zgartirishga harakat qildik. Qo'shko'pirda gektariga 80 kilogramdan chigit qadar ekan. Gektariga. Biz shuni bizning olimlarimizning ilmiy yondashuvi asosida 25-30 kilogramgacha gektariga oshiqcha 150 ming so'm xarajat qilar ekan. Bu 10 gektariga 1,5 million, 100 gektaringizda. Demak, urug'dan tejashni boshladingiz. Buni nima qildik? Uni fermerni yondashuvini to'g'ridan-to'g'ri o'zgartirib bo'lmaydi. Uni o'zining fikri boyagisi aytgandek, keyingi yil yana o'shani qo'llaydi. Suvni ko'llatib sug'ormasam bo'lmaydi degan tushunchasi bor. Biz o'zini ko'zini oldida tajriba maydoni 5 gektarga 80 kilo, yoniga 60 kilo, uni yoniga yana 50 kilo, 40 kilo qilib joylashtirib edik. Va ko'zini oldida 30 kilolik urug' ekib ham ana shu kutilgan hosilni olish mumkin ekanligini ko'rsatdik. Ko'rsatib berdik. Xuddi shunday suvga bo'lgan munosabatda ham sekin-sekin qarashlarni, tushunchalarni o'zgartirmasak, shuncha suv resurslarimiz cheklangan. Juda ham to'g'ri. Mana suv bilan bog'liq masalada gapirganda biz ko'pincha dehqonlarimiz ayrimlari ijtimoiy tarmoqda shikoyat ham qildi. Masalan, men deylik maydonimda o'sha tomchilatib sug'orishga pul o'tkazib bergan edim, ishchini chala tashlab ketdi, yo oxiriga yetmadi degan e'tirozlar ham bo'ldi-da. Bu masalalar albatta o'zini yechimini qonun yo'li bilan, shartnoma yo'li bilan aslida yechilishi kerak. Har bir dehqon, klaster, ishlovchi, olim shartnomaga urganmas ekan, bu masalada albatta qiyinchiliklar bo'laveradi. Lekin tomchilatib sug'orish bilan bog'liq masala, bu o'ta dolzarb, o'ta muhim ekanligini kechagi yig'ilishda ham aytib o'tildi. Madomiki shunday ekan, biz bir marta sug'orish bilan agar cheklanadigan navlarni yaratayotgan ekanmiz, o'rni kelganda aytib ketingizlar, hozir bizda bir marta suv bersak hosil beradigan navlar nechtaga yetdi? Kim aytadi? Domla, siz fikringiz bormi? Keling meni yonimga domlayi. O'zingiz gapirib bering buni. Keling, mana meni yonimda gapiring, mikrofon qadriga qarab. Qancha navimiz bor? Haqiqatan mana kechagi bo'lgan selektorda muhtaram yurtboshimiz suv muammolariga juda nima qildilar, to'xtalib
topşırıq verdiler. Bu su tejavüş texnologiyalarını kullanış bilen bir katörde su tankısızlığı, bardoşlu navlar yaratışam juda muhim yönelik hisoblanadi. Bu arada alımlarımız, barcha mana üniversitelerimizdeki, şu ilmi tadqiqot üniversitelerdeki alımlarımız Dünya Genofondidan, G'o'za Genofondidan faydalanıp şu yavayı türler iştirakidagi uzak duragelleş asosida demek bir qator g'o'za navlarini yaratganlar. Jumladan mana genomika bioinformatika markazida yaratilgan Ravnaq seriyasidagi navlar, o'sha Porloq seriyasidagi navlar ham dastlabal o'sha suv tanqisligiga chidamli deb yaratilgan. Genetika va o'simliklar eksperimental biologiyasi universitetida mana Genofond 2 degan navni biz Sayxunobod tumanida ko'rdik. Bitta suv bilan o'sha rejadagi 35 ko'proq senter o'sha Sirdaryoni sho'rlangan hudud sharoitida. Bundan tashqari bizning institutimizda ham olimlarimiz tomonidan yaratilgan navlar bor. Sirdaryo tumanida Guliston degan nav rayonlashgan mana. Demak, u ham o'sha suv tanqisligiga chidamli. Qolaversa, bir qator yana navlar bor. S7310, Jarqo'rg'on, Sharofat kabi o'sha institutimiz olimlari tomonidan yaratilgan navlar, siz aytgandek, bir marta, bir yarim marta deyiladi dehqonchasiga aytganda, shunaqa suv bilan o'sha demak 40 sentergacha hosil berganligi mana bu yilgi misolda isbotlandi. Qolaversa ushbu yaratilgan navlarni tola chiqimi 38-40% hozirgi ekilayotgan navlarga nisbatan. Tola sifati mana Tohir aka aytganlaridek 4-chi tip, ya'ni tola sifati sanoatbop to'qimachilik sanoatiga mos. Yaxshi, endi bitta masalada fikrlaringizni bilmoqchiman, hammaning fikrini. Mana siz hozir to'g'ri ta'kidlayapsiz. Bir yarim marta suv bersak bo'ladi degan gap aytyapsiz. Dehqonning tilida. Madomiki biz texnologiyani yangilar ekanmiz, innovatsion g'oyalardan foydalanar ekanmiz, agar tomchilatib sug'oradigan bo'lsak, o'sha suvga bardosh suvsizlikka bardosh beradigan navlarda tomchilatib sug'orishda bir yarim marta dehqoncha suv bergan bilan tomchilatib sug'organda o'rtasidagi farq bo'ladimi, bo'lmaydimi? Masalan, suvda tejamlik bo'ladimi, bo'lmaydimi? Albatta, tejamkorlik bo'ladi. Bu borada biz mana yaqindagina o'sha Agrobank bilan hamkorlikda 4 xil sug'orish tizimini o'rganib, yana o'sha turli viloyatlar tuproq iqlim sharoitida va demak, o'sha navlarning xususiyatiga, biologiyasiga, suv tanqisligiga chidamligini o'rganish bo'yicha hozir katta loyihani boshlaganmiz, ilmiy tadqiqotlar. Mana siz aytgandek, demak, tomchilatib sug'organda, demak, xarajatlari nimalari endi bilasiz, tomchilatib sug'orish texnologiyasi ketadigan xarajatlar bor. Lekin suv tanqisligiga chidamli nav ekiladigan bo'lsa, bu xarajatlar, demak, o'z-o'zidan qisqaradi. Va shu bir vaqtning o'zida, demak, 1.5-2 barobar, demak, o'sha 2 marta qarib suvni kam ichadi. Bu endi albatta toprak iqlim sharoitiga, gidromodul rayoniga bog'liq, lekin agrotexnologiya hisobiga i navni genetik o'sha suv tanqisligiga chidamli hisobiga shu samaraga erishishimiz mumkin bo'ladi. Rahmat domla. Rahmat. Ta'sirli amal hisob qilish masalasida yana bitta tajriba o'zimiz qilganmiz. Bizda paxta ekan oxiri quloq degan joy bor, suv kam boradi. Bir marta sug'orish imkoniyati bor. Shuni biz bir yil oldin lazerli pronovka bilan tekis qilib oldidan hovuz qo'ydik-da, bir marta sug'ardik. O'sha bir marta sug'organimizda pronovka qilingan ekan. O'rtadagi o'xoriqlar olib tashlandi. Yer ko'paydi, ekonom bo'ldi. Keyin oldin 6 ta suv ishlagan bo'lsa, 2 ta suvchi sug'ardi. Chunki o'sha tekis bo'lgandan keyin sug'orish ham oson bo'ladi. Suv ham ekonom bo'ladi. Demak, ana hovuz texnologiyasini qo'llaymiz. Ana bu hovuzchamiz mana keyin suv kelmay qoladi, qana suvsab qoladi. Shunda olib ustida suspenziya qilasiz. Juda paxta pishib qoladi. Rahmat, yashang. Bu ham bir o'zimiz qilgan tajribalardan. Juda ham yaxshi. Mana demak, dasturimizda har bir sonida gapiradigan bo'lsak, hali gapiraman degan do'stlarimiz ko'p, domlalarimiz, lekin ming afsuski efir vaqtimiz tugab boryapti, lekin Shuhrat aka, biz bu paxta terimi paytida tanaffusni ko'paytirib yubordik. Endi ko'proq uchrashib, ko'proq bu masalada fikr almashishimiz kerak bo'ladi. Prezidentimiz bir gapni aytib ketdilar. Mamlakatimizdagi mavjud maydonlarni 53%dan ko'prog'i sho'rlanganligi e'tirof etildi. To'g'rimi? Buni sizlar yaxshi bilasizlar. Madomiki yerni sho'rlanishi ortib borayotgan ekan, mana shu yo'nalishda ham olimlarimizning mehnatini
samarasını, tajribasını ko'rishni istaymiz. Va buni qanday qilib oldini olishimiz kerak degan mavzuda biz kelgusi dasturlarda ham mana shu mavzuga to'xtalamiz. Muhtaram do'stlar, ayni lahzalarda siz O'zbekiston telekanalida Agrinetva talk show'sini tomosha qildingiz. Bu dasturimizda asosan biz paxtachilik bilan bog'liq muammolarni ko'tardik. Kelgusi dasturlarda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'ling.